sosododa eng katta skidkalar boshlanganini e'lon qilaman bizda hamma ko'rib turgan original tovarlaringizga garantiyasi bilan arzon narxni taklif qilyapmiz butun rossiya o'zbekiston va qirg'izistonda bunaqa narx topolmaysiz o'ntadan ko'p sotib olsangiz optum narxda yetkazib beramiz erkaklarni belni bilan muammo bo'lsa agar mana bunaqa tribus komplekt o'sha mashhur uchtasi birda degan narsamiz juda yam effekti kuchli asal pasta buni ham ko'pchilik yaxshi biladi erkaklarni va ayollarni bepushtligini davolaydigan arabskiй yong'oqlar bu narsani kattalar yaxshi bilishadi arabiston dan keladi o'zimiz hozir yetkazib beryapmiz hamma narsani garantiyasi bilan beriladi va arzon narxni o'zimiz taklif qilamiz hoziroq zakaz qiling dоstavkа yetkazib beriladi salom qiziquvchilar siz movi dunyo kanalidasiz bugun biz ushbu videoda 2017 yilgi film pugala ya'ni qo'rqinchli filmi haqida gapirib beramiz это пугала странно задача пугала отпугивать птиц блин ekranga yaxshilab joylashib oling lekin video boshidayoq like bosish chiqmasin bir guruh student do'stlar qishloqdagi hammadan yashirin bo'lgan yashirin lagunaga ta'tilga chiqishga qaror qilishadi yer va unga boradigan yo'l faqat eski ferma orqali o'tadigan edi mashinani eli boshqarib ketmoqda garchi mashina uning do'sti orqadagi yo'lovchi o'rindig'ida o'tirgan farsbinning amakisiga tegishli bo'lsa ham o'smirlar mashinani so'ramasdan olishgan edi ular eski yoqilg'i quyish shaxobchasi oldida to'xtadi qizlari esh va devon hojatlarini chiqarish uchun ketgan vaqtda yigitlar yaqinlashib kelayotgan ta'tilni muhokama qilishardi eli do'stiga eshni chinakam sevishini tan oldi va qizga turmush qurishni taklif qilmoqchiligini aytdi farsbi esa do'stini tushkunlikka solib barcha oqibatlarni o'ylamasdan o'z o'zidan qaror qabul qilayotganini aytadi farsbey xaltasidan atir olib o'ziga va eliga sepa boshlaydi eliga atirning daxshatli hidi yoqmaydi va yigit do'stidan bu qanday atir ekanligini so'raydi va u shunday javob oladi bu afrodizak bu vaqtda mashina olt oynasiga odam barmog'i tushadi o'smirlar bundan qo'rqib barmoq qayerdan kelganini va kimga tegishli ekanligini tushuna olishmaydi eli politsiyaga qo'ng'iroq qilishni taklif qiladi chunki kimdir o'lgan yoki yordamga muhtoj bo'lishi mumkin ammo farsbiy bunga qarshi qizlar uni payqamaguncha u barmoqdan qutulishga qaror qiladi chunki farsbiy dam olish kunini o'tkazib yubormoqchi emas farsbi elini mashinadan tushishga va barmog'ini butalar ichiga tashlashga majbur qiladi lekin u qo'rqadi va rad etadi keyin farsbi artgichlarni yoqadi ammo bu vaziyatni yanada og'irlashtiradi chunki barmoq tiqilib qoladi va qon bo'yalib ketadi farsbi qizlarni chalg'itib turishi uchun mashinadan haydab chiqaradi va o'zi barmoqdan qutulish chorasini ko'radi eli xonimlarni to'xtatadi va ular undan kelayotgan g'alati hidga e'tibor berishadi bu vaqtda farsbi barmog'ini tashlab oldtioynadagi qonizlarni o'chirishga muvaffaq bo'ladi qizlar esa buni sezmaydilar muammo hal bo'lganligi sababli do'stlar dam olishda davom etishadi farsbi va esh yuzaklarni yig'ishtirishayotganda eli devonga boshqacha nazarda qarashni boshlaydi buni payqagan qiz yigitga u bilan birga bo'lishga qarshi emasligiga ishora qiladi garchi ulardan 2 metr uzoqlikda uning yigiti farsbiy bo'lsa ham o'smirlar mashinani tashlab fermadan o'tadigan so'qmoq o'ylab piyoda borishga qaror qilishadi so'qmoqning boshida millerning hududi kirish taqiqlangan degan yozuvi bor de. edi lekin bu hech kimni to'xtatmadi va ular yo'lda davom etishadi bu vaqtda kimdir butalar orasidan diqqat bilan kuzatib turar edi guruh uzoq vaqt qishloq bo'ylab yuradi va devon charchaganidan va boshqa yurishni xohlamasligidan shikoyat qila boshlaydi play there qizga bu cho'l va internet yo'qligi yoqmaydi bundan tashqari u oxirgi suv zaxiralarini ichib tugatadi o'smirlar makka jo'xori maydoniga yaqinlashganda g'alati qushlarni qo'rqitish uchun qo'yilgan odam nushasini payqab qolishadi uning ustida qarg'a o'tirardi va eli bu nusxa o'z ishini qilmayotganini payqadi chunki u qushlarni qo'rqitish kerak edi ularni o'ziga jalb qilishni emas esh yerdagi qarg'ani payqab yaqinlashib unga yaqinroq borishga qaror qildi yaqinlashib qiz dahshat bilan qarg'aning inson barmog'i ning cho'qiyotganini ko'radi Fars farsbi uni tinchlantirishga harakat qiladi va bu unga oddiy qurt ekanligini tushuntiradi qiz xo'p deydi va tinchlanadi eli farsbiga mashinaga tushgan barmoqni eslatadi va yana politsiyaga qo'ng'iroq qilishni taklif qiladi ammo farsbi bunga qarshi chunki u juda ko'p zavqlanishni xohlardi bu vaqtda Makka makkajo'xori maydonining narigi chetida boshiga xalta kiydirilgan jism yugura boshlaydi u xaltani boshidan olib tashlaydi bu tirik odam edi u yordamga chaqiradi lekin birdan xushtak ovozi eshitiladi bechora o'girilib qarasa qarshisida qalpoqli dehqonni ko'radi yigit dehqonning kutilmagan ko'rinishiga munosabat bildirish ulgurmay bu dala egasining o'rog'idan vafot etadi bu vaqtda do'stlar nihoyat lagunani topib suzishga qaror qilishadi do'stlar orasidagi suvda yaqinlik paydo bo'ladi va qirg'oqqa borib eli eshikga qo'lini so'raydi ammo qiz xijolat bo'lib bu suhbatni kechgacha qoldirishni so'raydi devon jazabaga tusha boshlaydi va u juda charchaganligi sababli qaytib kelmasligini aytadi u Fars farsbini mashinani to'g'ri lagunaga haydab kelishga majbur qiladi farsbi va eli mashinada ketishadi qizlar esa qirg'oqda qoladilar mashinalari bo'lgan joyga yetib kelgan yigitlar uni topa olishmaydi kimdir mashinani o'g'irlab ketadi va farsbiy injiqlik qila boshlaydi va hamma narsada elini ayblaydi chunki u rolda edi va ularni bu yerga aynan u olib kelgan eli do'stiga bu uning g'oyasi ekanligini va faqat o'zi aybdor ekanligini eslatadi yigitlar o'rtasida mushtlashuv boshlanadi keyin esa ularni qizlar to'xtatadilar qizlar butalardan kelayotgan g'alati shovqinni eshitishdi va qo'rqib yigitlar oldiga chopishadi to'rttasi ham o'zaro janjallasha boshlaydi lekin eli hammani tinchlantiradi va ular bir biriga ahil bo'lishlari va urushmasliklari kerakligini aytadi esh makkajo'xori dalasida dehqonni payqab qoladi va bir guruh o'smirlar yordam so'rash uchun uning oldiga boradilar tikanli simga yaqinlashib ular birin ketin u yerdan o'ta boshlaydilar lekin navbat farsbiga kelganda u qoqilib yalang'och holda uchli bo'lgan simga yiqiladi natijada u kuchli va chuqur jarohat oladi eli oyog'ini futbolkasi bilan bog'laydi va do'stini dala tomon eng yaqin qo'rqinchli tomon sudrab boradi eli devon bilan birga e yordam uchun fermerning uyiga boradi esh esa yarador farsbiyga qarash uchun qoladi do'stlardan uzoqlashgach eli va devon o'rtasida yaqin munosabatlar yuzaga keladi oradan ko'p o'tmay eli g'alati yaqinlashayotgan ovoz eshitadi va to'xtaydi yigit kimdir kelayotganini tushunib tovush tomon buriladi shu payt daladan bir dehqon chiqib uning boshiga o'roq bilan uradi keyin esa devonni keyin ularni uyga sudrab olib boradi dehqon devonni kursiga o'tqizib qo'llari oyoqlari va boshini bog'laydi keyin igna bilan ip chiqarib qizning og'zini tikadi uni dori bilan uxlatib qo'yadi va qo'rqinchli xalta kiydiradi bu vaqtda farsbiy va esh yigit o'zi bilan olib kelgan marixuana chekish bilan vaqtlarini o'tkazishadi butalar orasidan tasodifan bir erkak eshning oldiga yashirincha kelib qizning og'zini qo'li bilan yopadi u eshdan qichqirmaslikni so'raydi va ularning butun guruhpasi xavf ostida ekanligini aytadi chunki ular fermaga kirmasliklari kerak edi u qizga endi do'stlarini qutqarib bo'lmasligini tushuntiradi lekin agar u unga ishonsa va u bilan birga bo'lsa u hali ham omon qolishi mumkinligini aytadi erkak uni fermerning uyi tomon olib boradi u yerda qiz ularning yo'qolgan mashinasini payqadi ichkariga kirib erkak eshga fermada nimalar bo'layotganini aytadi ma'lum bo'lishicha fermadagi barcha odam nusxalari haqiqiy odamlar ekanligi aniq bo'ladi har qanday sababga ko'ra xususiy mulk chegaralarini buzib fermer xo'jaligiga kirsa oxir oqibat makka jo'xori dalasida o'tchilarga aylanish bilan tugashini aytadi dehqon har bir bosqinchini ushlaydi og'zini tikadi va peshtaxtaga mixlaydi tanasini yog'och qochga osib dalaga o'rnatadi keyin qushlar bechora qurbonlarni jasadlarini cho'qiydi va ularni uzoq va og'riq o'limga mahkum qiladi bu uzoq vaqtdan beri sodir bo'lmoqda va buning sababi shundaki bir marta uning fermasiga kirgan notanish odam tufayli dehqonning xotini vafot etgan endi u uning xotirasida va barcha qonunbuzalardan o'ch oladi va ularni dahshatli va dahshatli o'limga mahkum qiladi bularning hammasini eshga aytgan odam dehqonning o'g'li bo'lib unga barcha vahshiy ishlarda yordam berar edi ammo u endi bunga toqat qila olmasligini va otasini to'xtatmoqchi ekanligini aytadi garchi u undan juda qo'rqsa-da, to'satdan xonaga fermerning o'zi kirib qoladi esh bochkalar orasiga yashirinadi va uning o'g'li dehqonga elining jasadini tortib olishga yordam beradi va uni yog'och qochga qo'yib bolaning qo'llari va oyoqlarini bog'laydi o'g'il otasini dam olishga va ertasi kuni bu vahshiyliklarni davom ettirishga taklif qiladi lekin otasi unga quloq solmaydi va o'z ishini boshlaydi elining jasadini yog'och qochga mixlayotganda ash bu qiynoqlarga dosh bera olmaydi va yashiringan joyidan sakrab chiqib fermerdan bu vahshiylikni to'xtatishni talab qiladi dehqon qizni uradi va u hushidan ketganda avval boshlangan ishni tugatadi va elini dalaga olib boradi esh stulda bog'langan holda uyg'onadi lekin fermerning o'g'li uni ozod qiladi va uning qochishiga yordam berishini aytadi u unga barcha do'stlari allaqachon dalada qoch mixlanganini tushuntiradi shuning uchun u makka jo'xori dalasidan o'tib yordam topadigan yo'lga yugurish kerakligini tushuntiradi ammo ular fermerning qo'liga tushib qoladi o'g'il otasiga qizni qo'yib yuborishini so'raydi dehqon eshga tegmaydi va qizni qo'yib yuboradi so'ngra o'z o'g'lini o'ldiradi keyin esa qizning ortidan taqib qila boshlaydi esh Makka makkajo'xori dalasida do'stlarini topishga harakat qiladi u har bir qo'rqoqning oldiga borib boshdan sumkalarni olib tashlaydi xochga mixlanganlardan biri devon bo'lib chiqadi lekin qiz allaqachon o'lgan va unga yordam berishning iloji yo'q edi esh devonning tanasidagi mixni oladi va dehqonning yaqinlashib kelayotgan qadam tovushini eshitib dala qariga yuguradi u elini topishga harakat qiladi va boshqa xochga yaqinlashadi ammo bu niqoblangan dehqon bo'lib chiqadi u qizga zarba beradi lekin esh uning yuzini mix bilan teshishga muvaffaq bo'ladi esh dehqonning boshiga ko'p marta tepib xushini yo'qotadi esh bundan foydalanib qochib ketadi Xochlar birining yonidan yugurib o'tayotgan qiz yig'lash va shivirlashni eshitadi u uning oldiga borib boshidan sumkani olib tashlaydi va unda fars bini ko'radi u yigitga yordam berishga harakat qiladi unga mixlangan mixlarni tortib oladi bu esa yigit uchun dahshatli og'riq bilan birga keladi farsbi fermerning yaqinlashayotganini payqadi lekin qizni bu haqda ogohlantira olmaydi, chunki uning og'zi iplar bilan tikilgan edi dehqon qizni bo'g'ib o'ldira boshlaydi farsbiy og'zini bog'lab turgan iplarni zo'rg'a olib tashlaydi yigit qiz qochib ketish imkoniyatiga ega bo'lishi uchun qorovulni o'ziga jalb qilishga harakat qiladi va u buni uddalaydi muvaffaqiyatga erishadi dehqonni chalg'itadi va dehqon uni pichoqlaydi u eshga qayrilsa qiz allaqachon qochib ketganini payqadi esh ferma tashqarisiga yugurishga muvaffaq bo'ldi lekin u qoqilib boshini toshga uradi qiz uyg'onganda u baland ovozli musiqa eshitadi esh uning oldida bir yigit va qiz o'tirgan mashinani ko'radi esh yordamga chaqirmoqchi bo'ladi lekin baland musiqa tufayli mashinadagilar uni eshitmaydi bundan tashqari ular bir biriga juda bog'langan edi shuning uchun ular tashqarida nimalar bo'layotganini his qilish Must. esh oyog'idan jiddiy jarohat olgani uchun o'rnidan turolmaydi u emaklab mashinaga borib eshik tutqichini deyarli ushlay degandi lekin keyin dehqon uning oyog'idan ushlab makkajo'xori dalasining qariga sudrab ketadi ertalab qiz uyg'onsa allaqachon dalada xochga mixlangan edi uning orqasida esa uning do'stlari xochga mixlangan edi qiz yordam chaqirmoqchi bo'ladi lekin uni hech kim eshitmaydi u bu dahshatli joyda do'stlarining jasadlari bilan o'ralgan holda o'lim topadi va film shu yerda tugaydi do'stlar mana shu bilan bugungi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi agar bundan ham qiziqarliroq va qo'rqinchliroq video chiqishini istasangiz albatta kommentariyada yozib qoldiring bizni kuzatib boring eng sirli va qiziqarli videolar sizni kutmoqda